Bu tarafga ko'tarsin. Ko'targanda ham o'zidan og'ir bo'lib ketadigan toshni halol oson yegan tishda o'zi ko'taraveradi. Qo'yib yubor uni. Ikkitasini ko'rdim, ko'tarib ko'rdim, murakkabligini. Endi to'rttasini bir o'ylab ko'ring. Bor, o'yna. Lekin 11 yoshida agar to'rtta toshni bitta o'zi halol oson yegan tishni o'zi ko'tarib turadigan bo'lsa, unda bir narsa bo'ladi. Marhamat, ko'ramiz. Qani, ketdi. Qani, Aydin Chahon. Yes. Ha, qo'yib yubor. Ey bolalar, ey, o'tirgin, ey bolalar. Taqdirlar, shunaqa seminlar farzandlari yo'q. Undan katta bola o'tirsin. O'tirvoringlar, bolajonlar. Kel, shapkangni ber. Yes. Rahmat. E'tibor bering. Uchtasini baylab qo'ying. Bittasini. Shayla! Ya'ni to'rtta toshni kishi o'zi ko'tarib turadi yuqorida. Tayyormi? Qani, katta. Ha. Ha. Oba, qo'ying. Qarsakda zira, Rahim polvon. Yashasın. Birontana holatda Avazbekni og'irligi salkam. Bilasan, o xonalar ichiga olib chiq. Xonalar ichiga kir, o'ni tepadag'a chiqdi. Bor, chiqib kel. Bor. O'ni shoxiga chiqinglar. Bor, shoxiga chiq. Imron. Bor, shoxiga chiq. Mashinani chiqishni o'zida topgan polvoncha. Ular uchun tomosha ko'rsatyapti. Batu chiqamiz deb keldik-da. Ha. Ye, qarshi Ye. Ha. Aylantirib, aylantirib. Ya, qarshi. Bo'ladi. Barakalla. Rahmat. Avazbekni ko'tardi, savandani ko'tardi. 70 kilo og'irligi. Birodarlar, yukni bir kilosi ham yuk. To'xtatmasin, yuk bo'ladi. Yuk ko'targan, yuk ko'taradiganni qadriga yetadi. Marhamat qilib, agar siz ko'taradigan bo'lsa, tashrif bo'ladi. Oldindan tashrif qilib ko'ramiz birgalikda. Ha.